oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 28 sakkizinchi test ammoniy nitrit tarkibidagi azot atomlarining oksidlanish darajasi yig'indisini toping ammoniy nitrit NH4 NO2 demak ammoniy bu ammiakdan hosil bo'lgan mana bu qoldiq minus uch bo'ladi bunda azot a nitrit esa bu hno o ikki ya'ni nitriy kislotadan plyus uch bo'ladi nitrit kislota tarkibida azot demak bitta azot minus uch bittasi plus uch ikkalasini yig'indisi demak nol bo'ladi yoki yana bitta boshqacha varianti NH4, no 2 bu yerda modda tarkibidagi umumiy oksidlanish daraja elementlarni oksidlanish darajasi yig'indisi 0 bo'lishi kerak azot ikkita azot 4 to'rtta vodorod ikkita kislorodni yig'indisi oksidlanish darajalari yig'indisi 0 bo'lishi kerak demak minus ikkidan kislorodlar vodorodlar plyus birdan demak plus to'rt minus ikkidan ikkitasi minus to'rt bo'ladi Plus mana bu azotlarni yig'indisi noma'lum Bizga so'rayapti-ku o'sha yig'indisini demak 4 ga minus ni qo'shsam 0, 0 ga noma'lum sonni qo'shsam 0. demak 0 ga noma'lum sonni qo'shsam 0. demak noma'lum son 0 bo'lishi kerak faqat chunki boshqa xohlagan sonni qo'shsangiz 0 chiqmaydi faqat 0 ni qo'shsangiz 0 chiqadi demak bu yerdagi azotlarni yig'indisi 0 bo'lish kerak degan nechchiligini bilib o'tirish shart emas mana bu usulda bu usulda faqat yig'indi 0 ligidan kelib chiqib ikkalasini yig'indisi 0 ekanligi topiladi bunda esa ammoniy ammiakdan hosil bo'lganini bilib nitrit o'sha nitrit kislota qoldig'i ekanligini bilib bundagi azotlarning oksidlanish darajasi yig'indisini hisoblab qo'yish mumkin yoki umumiy oksilanish daraja ligidan kelib chiqib osongina hisoblab 0 ligini topib qo'yish mumkin ikkita usulda ham 0 chiqadi b varianti.